Assalomu alaykum Facebook do'stlar. Barchalaringizni Qurbon hayiti bilan yana bir bor tabriklayman. Bugun mana sayl davom etyapti. Biz hozir New Jersey'damiz. New Jersey'da Turkiston Amerika jamiyati vatandoshlar uchun Qurbon sayli tashkil qilgan va mana bu yerda bugun vatandoshlar yig'ilishgan. Bizlar ham mana shu sayilga keluvdik va bu sayil mana shunday bir shiypon tagida 100dan oshiq odam kelgan menimcha adashmasam. Bilasizlar, bu jamiyat o'zbekistonliklarning vatandoshlar xususan Amerika Qo'shma Shtatlariga ancha yillar oldin Afg'onistondan, Turkiyadan, Arabistondan Amerika'ya ko'chib kelgan vatandoshlarning kattagina qismi mana shu New Jersey atrofida yashashadi. Lekin bu yerda mana so'nggi yillarda kelgan vatandoshlarni ham bu yerda uchratish mumkin va bu jamiyatda mana shunday katta-katta tadbirlar har zamonda bo'lib o'tadi. Turli bayramlar ham Amerika Qo'shma Shtatlari ham O'zbekiston va shuningdek islom olamidagi barcha shunday muborak sanalar shunday vatandoshlarning yig'ilishi turli bog'larda havo issiq paytida piknik deyishadi bu yerda. Katta shiyponlarda sayl bo'ladi, parklarda mana bu xuddi shunday navbatdagi saylardan birida biz ishtirok etyapmiz. Pitsalar va albatta palov bor. Ko'pgina vatandoshlarimiz oilalar bilan mana shu yerda tug'ilgan va shu yerda o'sib ulg'ayotgan vatandoshlar bu yerda o'z ota-onalari bilan birgalikda shunday sayillarda ishtirok etishyapti. Bu yerda ushbu jamiyat so'nggi yillarda O'zbekiston bilan muloqotni, bordi keldini yanada yaxshilash uchun barcha tadbirlarga
elchixona va vakolatxonalar va vakillarni ham taklif qilishgan. Bu bugun ham O'zbekistonning Birlashgan Millatlar tashkiloti tashkilotdagi doimiy vakili vakolatxonasi O'zbekistonning vakolatxonasi diplomatlari ham bor bu yerda. Bugun bu yerda milliy taom, milliy kuy-qo'shiq va o'sha vatandoshlarimizning diydorlashuvini guvohi bo'lamiz. Guvohi bo'lib turibmiz. Yana bir bor barchalaringizga Qurbon hayiti muborak bo'lsin. Ozgina sizlar bilan ham Amerika Qo'shma Shtatlaridagi vatandoshlarning bir kayfiyatini bunday sayl bahona yig'ilishlarini namoyish qilish maqsadida mazkur Facebookda jonli bir ulanish tashkil qildim. Salomat bo'linglar. Thank you.